Diqqat, ijtimoiy tarmoqlarda hozirgina Munisa Rizayeva haqida xabarlar tarqaldi. Nahotki ushbu xabarlar rost bo'lsa, tezkor xabarlardan birinchilardan bo'lib xabardor bo'lish uchun video ostiga bir dona like va albatta podpisatsiya tugmachasini bosib qo'yishni unutmang. Like bosgan insonni Xudoim doim qo'llasin. Diqqat qiling, Munisa Rizayeva 1986-yil Toshkent shahrida tavallud topgan. Hozirda u 36 yoshda. Taniqli xonanda Munisa Rizayeva belaruslik yigit Arseniy bilan 20 avgust kuni Toshkentdagi masjidlardan birida nikohdan o'tdi. Uning yaqinlaridan biri islom dini odatlariga ko'ra nikoh o'qilayotgan jarayonni tasvirga olgan va o'zining Instagram sahifasiga joylagan. Siz azizlarga shuni ma'lum qilamizki, tarqatilgan taklifnomalarga ko'ra katta to'y marosimi 7-sentyabr kuni bo'lib o'tadi. Manzil esa hozircha sir saqlanmoqda.